Hamma kurgida shunaqa bolalar bor. Ko'p tufli degan. Короче, bitta qizni o'radim u kecha. Man senga Ruxsona degan qiz bor-u. Ha, ha, ha. Keyin dugonasi boru, ha, Bahor oyi. O'sha bilib qolibdi, keyin bir-birini gapirishgan. 1 minutdan so'ng. Короче, mashinaga gap qilayotgan. Gapish to'g'ri lekin, aka. Ey, nima qilib tashladi? Aka qilib qo'yibsan, uka. Maqtanchoq bolalar. Ey, bola. Nima bu? Nimaga? XS Max. Ikkita sim karta. Nechtalik? 256 talik. Ey, ber, bitta ko'rib turing. Yo, yo, yoshlik qilsin, yoshlik qilsin, yoshlik qilsin. Ana, ana, bitta, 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 bitta. Ketdi. Chopar bolalar. Akalar, tog'ga boraylik. Давай, давай, O, sezon, Bo'ldi, qarang, 2 kundan keyin mashqda ko'rishamiz. 2 kundan keyin Mashqda, давай, ketdi, давай. Bo'ldi, 2 kundan keyin, давай. 2 kundan keyin. Yana uni bizani chop ketdi ya.